Bugun O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining 19-yalpi majlisi o'z ishini boshladi. Yalpi majlis kun tartibiga 20 dan ziyod masala kiritilgan. Senatorlar tomonidan 8 ta qonun va boshqa masalalar ham ko'rib chiqildi. Hozir shu haqda. Bugun yalpi majlis davomida kun tartibidagi 23 ta masaladan 12 tasi ko'rib chiqildi. Majlisni boshqargan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining raisi Nig'matilla Yo'ldoshev, erishilayotgan yutuqlarga qaramay, ba'zi sohalarda qator kamchilik va nuqsonlar hanuzgacha bartaraf etilmayotganini ta'kidladi. Jumladan, bundan 15 yil avval qabul qilingan va takomillashtirilmagan sug'urta faoliyati to'g'risidagi qonun bugunga kelib sug'urta bozoridagi zamonaviy talablarga javob bermay qolgan. 10200 nafar professional ishtirokchi faoliyat ko'rsatadigan sug'urta bozorini Moliya vazirligi huzuridagi bor yo'g'i 6 nafar xodim ishlaydigan sug'urta nazorati inspeksiyasi qo'shtirnoq ichida nazorat qilayotgani tanqid qilindi. Senat raisiga ko'ra, mamlakat sug'urta tashkilotlari chet eldagi sug'urta kompaniyalariga 2017 va 2018 yillarda 275 milliard so'm yoki 33 million dollarga yaqin sug'urta to'lovlari o'tkazib berilgani holda, O'zbekistonning sug'urta tashkilotlariga qayta sug'urtalash uchun kelib tushgan sug'urta to'lovlari esa shu davrda atigi 10,5 milliard so'mni yoki 1.2 million dollarni tashkil etgan va chiqib ketgan pulga nisbatan 30 barobar kam pul kirgani soha tom ma'nodagi islohotga muhtojligini ko'rsatadi. Shuningdek, Nig'matilla Yo'ldoshev yalpi majlis ishtirokchilari diqqatini mamlakatimizdagi mavjud markazlashgan oqova suv tarmoqlarining achinarli ahvoliga qaratdi. Ushbu tarmoqlarning 44% yaroqsiz holga kelgan. Eskirgan kanalizatsiya tarmoqlaridan sizib chiqayotgan oqova suvlar yer osti suvlariga qo'shilib ketmoqda. Bundan tashqari, suv oqova davlat unitar korxonasiga qarashli suv tozalash inshootlarining 88% ishlamayapti. Ustiga ustak, aksariyat korxonalarda suv tozalash inshootlarining yo'qligi, borlari ham talab darajasida emasligi oqibatida oqova suvlar biologik va kimyoviy tozalashdan o'tkazilmasdan hududlardagi daryo va soylarga to'g'ridan-to'g'ri oqizilmoqda. Shuningdek, Senat raisi joylarda sanitar-epidemiologik holatlarning ham qoniqarli emasligini bildirdi. 19-yalpi majlis davlat-xususiy sheriklik to'g'risidagi qonun muhokamasi bilan boshlandi va 12 ta masala ko'rib chiqildi. Yalpi majlis ertaga o'z ishini davom ettiradi.